Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugungi uchun shahar 4-dahada 1-qavatda xonamiz alohida alohida ikki xonali kvartiramiz ijara chiqdi. Mo'ljallar lokatsiyasına kelsak, hurmatli mijozlar, автодорожный kollej. O'ng tarafdan kelsak, bismillah rohmanir rohimda bo'limiz спальня miz, birodarimiz спальня bor ekan, Wi-Fi tizimini ega, xullas, berimizda shkafimiz, devorlarimiz ham обои, oyoq tiramiz laminat gilamlar tashlangan. Потолок larimizga high-tech variantda натяжной va qo'yilgan ekan, xullas. Hojatxona санузел larimiz alohida, bu yerda раковина miz joylashgan. Bu yerimizda yana hojatxonamiz ko'rishlar mumkin. Санузел larimiz ko'rsak, yana санузел larimiz. Faqat oila qo'yiladi, obunachilar, eslatamiz. Endi oshxonamiz balkonga ko'chgan ekan. Bu yerimizda ajoyib bir Premier firmani холодильник i joylashgan ekan. Кухня lar bu tomondanmi, bu tomondan bor ekan. Мойка miz, gaz plitamiz, печка miz bor ekan, xullas. Gullar qiziqsansa, gullar ham bor ekan. Стенный котёл imiz to'rda joylashgan ekan. Joy egallamasligi uchun shu yerga qo'yilgan ekan. Aqua firmaniki. Zal qismimiz, zalimiz jihozlanib ko'rsak, bu yerda Avg'onon firmani konditsioneri, bu yerda ham jalyuzilarimiz, televizorlarimiz Samsung firmani bor ekan. Xullas, joyimizda bir oilaga kerak sharoitlar bor. Bir dona спальня kamis ekan joyimizda. Narxi shunga mos etib qo'yilgan 2,5 million so'm. Bu yerda 3 maktab, 3 bog'chadan iborat ekan. Transport tizimiga kelsak, 18 19 asosiy liniyadan iborat. Telefon esitaman 99 074 46 41 91 423 06 06 bilan bog'lansin. Obunachilar, sog'lik tomonda ko'rishguncha.